Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzuyimiz mayda shoxli chorva mollarining go'sht mahsulotlaridagi va go'shtning sifati degan mavzusida reja prezidentimizning yaylov chorvachiligi to'g'risida chiqargan farmoni haqida tushuncha, ikkinchi mamlakatlarimizda qo'y go'shti yetishtirishning holati va xalq xo'jaligida tushgan o'rni, uchinchi har xil zotli qo'ylarning go'sht mahsulotlariga va to'rtinchisi qo'ylarning semizlik darajasi va go'shtning sifati. Mavzuyimiz mamlakatimizda ishlab chiqariladigan go'shtning 10-20% qo'y go'shtiga to'g'ri keladi. Qo'y go'shtini ko'paytirish respublikamizning tabiiy va iqlim sharoitiga yaxshi moslashishi hamda milliy an'analarimizga mos tushadi. Mahsulot yo'nalishlariga qarab qo'ydagilarga bo'linadi. Mayin, junli, yarim mayin junli, po'stin bor, teri beruvchi, bara teri, go'sht, yog'li turlarga bo'linadi. Go'sht, yog', go'sht va jo'n go'sht yo'nalishidagi qo'ylar yuqori go'sht mahsulotlariga ega bo'ladi. Go'sht yo'nalishidagi qo'ylar tez yetishtiruvchanligi, yuqori go'sht mahsulotlariga vazning kattaligi, suyum chiqimining yuqoriligi 55-65 baland. Bunday qo'ylar sog'liqlar 70-80 kg, qo'chqorlar 100-120 kg tirik vaznga ega bo'lib, suyum chiqimi esa 50-60% ga to'g'ri keladi. Shu bilan birga mayin beruvchi qo'ylar ham yaxshiligini go'sht mahsulotlariga ega. Mamlakatimizda uchitiladigan hisor va jaydar qo'ylarning go'shti va dumba yog'i juda muhim hisoblanadi. Shu jumladan o'zining mazali mazali oziq-ovqatlardan tayyorlangan taomlar juda kaloriyalidir. Qo'y go'shti boshqa chorva mollariga go'shtiga bir qator xususiyatlari bilan farq qiladi. Ayniqsa o'zbek xalqi qo'y go'shtini qadimdan sevib iste'mol qilib kelganlar. Go'shtli asosan qo'chqorlar, so'g'liqlar, avta qilingan qo'ylardan, qo'y qo'zilardan olinadi. Dumbali hisorlar jaydar va ularning to'ragarlari hamda qoraqo'l qo'ylardan olinadi. Dumbali hisor, jaydar qo'y turlari va ularning to'ragarlari hisoblanadi. Qo'y go'shtining o'rtacha suyum chiqimi, ularning zoti, semizlik darajasi yoshiga bog'liq bo'lib 40-60% atrofida o'zgaradi. Qo'zilar 60-80% go'shtga topshirish iqtisodiy samarali ekanligi amalga hisoblanadi. Nimtadan laxm go'sht va suyak nisbati bir xil vaznga ega nimtalar. Ular tarkibidagi laxm go'sht va suyak nisbatiga qarab turli oziq-ovqat qiymatiga ega bo'ladi. Laxm go'shtining suyakka nisbati go'shtdan koeffitsiyenti deb yuritiladi. Bu ko'rsatkich birinchi navbatda semizlik darajasiga bog'liq bo'lib, undan tashqari zot, yosh va jinsiga ham bog'liq bo'ladi. Qo'ylarning go'sht mahsulotlariga va uning sifatiga zotlar, individual xususiyatlar, qarindoshlik, chatishtirishning mosligi, serpushlik, jins, yosh kabi genetik omillarga ta'sir etadi. Bu yerda sxemada qo'y ko'rinishi va bo'laklarga bo'linishi namoyon etilgan. Bu jadvalimizda sut mahsulotlariga ko'rsatkich. Bu yerda e'tiborlaringiz uchun rahmat. Nazorat